Aka, hamma narsa qonuniy. Bo'lib ham do'kon o'zimni nomimda. Nima qila olasiz? Pulinglarni kelsak, 1-2 yilda qilib beraman. 30 ming dollarmidi? Ukaxonim ishlari nima bo'lyapti, aka? Uka, ukaxoningizni ishini bitirdik. 30 ming dollar shotiga pul tushirib berdim, uka. Keyin yana bitta narsa, ukangizga ishonmaganimdan orqasiga odam qo'yganman, bitta ukaxonimni qo'yganman. Ana shu yerda hozir ish so'rab borib, u yerda joylashib, birga kontrol qilib yuribdi, ana shu yerda ishlab yuribdi, uka. Ha, zo'r bo'pti-yu, aka. Bir ukaxoningizni chaqiringchi, bir eshitaylikchi o'zini. Hozir telefon qilamiz. Alo? Ali, ofisga kelib keting, uka, iltimos. Hozir keladi. Men 10-siga ochilishimiz kerak. Assalomu alaykum, mumkinmi? Chaqiribsizlar? Assalomu alaykum. Omonmisiz? Assalomu alaykum. Qani, o'tiring, uka. Uka, men aytayotgan ukam shu, orqasiga joylashtirganmiz, u yerda ish so'rab borgan ukam shu yoq. Akalar, u yerda hiyla ishlatyapti. Hamma dokumentlar soxtalashtirilgan. O'zinglar borsanglar guvoh bo'lasizlar. Pulni berish niyati yo'q. Uka, mana eshitdingiz. Yaxshiyamki shu odam qo'ygan orqasidan. Bir borib ko'rmaylikmi? Qanaqa harakat ketyapti keyin. Ukaxoningizdan xabar olib qo'yamiz. Unda Ketdik, uka, borib xabar olaylik. Qani, uka? Assalomu alaykum. Alaykum assalom, assalomu alaykum. Xizmat, aka. Men bilan yuridik to'g'ri kelyapti. Ukam, rahmat sizga. Rahmat. Xudo xolasa do'kon o'zimizga qoldi. Endi sizlarni 10-yanvar kuni soat 11:30 ga sizlarni taklif qilamiz. Shu islomskiy tovarlar sizlar uchun muntazir. Kirib bemalol xarid qilishingiz mumkin.